şantajıma. Şantajıma göz inmez. Babayla şallak yemez. Eski kararın bir bankini başka kılardı çoktan. Bu karar başka kılardan ki halkın rozeliği gerek idi. Halkın rozeliğini olmazdan karar pulunu alıp karar çıkardı. Sen olsa babasın kandoy kılıp yakın başka narsı kılardı. Kanun halkınızı kararlarını himaya kılmaydı mı? Fakat tecrübelerini himaya kılardı mı? Halk çıkan narsanı o kimya 50 milyon verirken kadastır koyup olgan. O zaman çıkışken ayıtı yaptık ki bir kişinin havlisi neması. Bana kesin. Halkla mülakat kısın. Kani bu hakikat? Halk kurgan narsa. Bizler pul vergan. Vapatka benim bu yada 400 haşar bilen. 400 de moşin tıprak olup bu yada 2 metre bilmem çikolaydı bu yada. Pasli gedi de beraber şunu yaptığını 400'de moşin kurak olu gelip şunu tekst edin. Tüm adolar demiz, adolar demiz, prezidentimiz, mamlakatımız ne adolar ne kılamız dedi. Bize adolar değil mi? Adolar bu hakikat amalda bölse adolar. Bu hakikat amalda bölse adolar böyle dedi. Kani bu hakikat? Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bu yana qanday shovqin, qanday majora dersiz? Shu kunlarda Samarqand shahridagi kichik bir o'yingoh o'yinlaridan internetda rosmanasiga chang ko'tarilmoqda. Xalq tilida limonadniy deb ataladigan, aslida esa chaqar mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi mo'jaz sport maydonchasi atrofida nega bugun buncha gap-so'zlar ko'paymoqda? Inson huquqlari va ijtimoiy tarmoq faoli Qobil Do'stov Samarqand shahar hokimi bir-birini inkor etuvchi qarorlar chiqarib, tadbirkorning haq-huquqlari poymol bo'layotgani xususida tarmoqlarda bong urmoqda. Fuqarolar shallaqi, hokim muttaham, noinsof tadbirkor jumlalari esa bot-bot yangramoqda. Bizni shallaqi deyapti. Bu fuqarolarimizni shallaqi dedi. 300 ta nashaban, 300 ta nimasi bor dedi. Tuhmat qilyapti, bloger, ha? Bu Kabul kola deymiz, qay kola deymiz? Yaxshi ko'rar ekan-ku Kabul kola. Kola kel bu yaqa, mana bu xalq bilan uchrash joyiga. Agar mard bo'lsang, mard bo'lsang. Narg mana uylar yaqin juda qarang. Mana bu uylar. O'zi 200 metr bo'lish kerak ekanda hukm bo'yicha. Shu benzin zapravka, shu mana aholi uyidan eng kami 200 metr bo'lishi kerak. Mana buni qarang. Bu yerda 100 metr chiqmayapti, uni qarang. Bu yerda ham yak 70 metr chiqayapti. Hech haqqi yo'q. Yonida shunday devordar bilan bolalar o'yingoh mahallani. Mana yonida yana bu mana o'yingoh sport plashatka bu hech mumkin emas bu hech aqlga kirmaydigan narsa bu. Men birinchisi bu ishni boshlaganimda 15-yil edi. 15-yilda bizlar bilib qoldikki mana bu Hojibo aytgan eski raisimiz 80% yerini o'zini tadbirkorlik uchun men mahalla uchun quraman deb o'zi uchun qurgani uchun mana bu joyni ham o'zini kuyovini nomiga qilgani uchun bizlar ozgina xafa bo'ldik-ku. Men 15-yil birinchi bo'lib Akbar Shukurov hokimimizga qabuliga borib shu bolalar to'yingohimizni rasmiylashtirib berishingizni so'rab turgan edim. Keyin qabriston va ariq bo'yini tozalashga. Bu kishi kelib shu yerda buni mahallani nomiga o'tkazib bergan edim 15-yil. O'shandan beri bizlar fuqarolar bilan birgalikda ularni yordami bilan men boshchilikda shuni bir bir boyladiki shuni bolalarimizni bepul sport bilan shug'ulib shu mamlakatimizni shahrimizni obro'sini ko'tarish uchun harakat qilib mana 15-yildan beri bu 21-6 yildan beri shu yerda ishlab kelamiz. Men o'zim uchun qilmagan bu ishlarni hammasini qilgan ishlarimiz shu bolalarimizni sport bilan bepul o'ynashi uchun. Xalqimizga rahmat. Birinchisidan menga ishonib o'zlarini hashar bilan mablag' bilan yordam berdilar. Shahar hokimimizga rahmat. Viloyat hokimimizga rahmat. Mana viloyat prokurori kelib bu yerda mana shu mashmashalarni ko'rib buni prezidentimiz bitta
cemaatçilik kurup çıksın şu tarafa, Samarkand şehirde eksperiment tarikası gibi bir nüme belgen ekranlar ki cemaatçilik kengaş nüme bilen kurup çıkıp şu hakikat çıkarış için. Bu nümelerden, ötük cerevanlardan bana kengaş hem geldi, cemaatçilikli fikrini hem bulup oldular. Bunda karar bana şehir prokurorumuz protest kırgırdılar onların kararları, uçta sürdüleri. Protest kırgızıp şehir hükümeti tamamından bizlerge yana kayta üçüncü kararını tıklan verdiler. Bana şunlar gelip karamazdan bana süt nümalarımız işte tadbirkarlarga nümakılıp beri yaptı bu yer. Bizler 19. yıl bana hazır bir mahalle reisimiz bulan yugurup diyoruf mamuru sütünü reisi ediler. İkinci süt, birinci sütünü onlar tumana rokugan bizlerini çakırmagan. Oşa birinci sütge reisimiz, eski reisimiz boru katlaşıp bu yer taşlandı ya bizler kuru olmayız. Bu kişi nime degen de bizlerge haşar bilenen çıkmagan hiç kimse kılmakamazsın. Bizler özümüz kılardık onu karolar bilen. İkide mahalleler aslan oymana şu bu tamam bulan bu tamam mahalleler bürgeleşip kılgan odamların köpleri yordam. Ötüp keti atgan odamlar buna kıl yapsınlar. Bizler şu yerde boğularımızı beypul oynayışke şaröy diye yaratıbilirim. Ularam öz sitesini koşkan. Boşka mahallelerden hem kelip sesini koşkan. Ana ularam azı böse şöyle de aytardı ki ana ben bu olu bergen, o bu olu bergen de. Ana şu sütümüzde bizler kat bilen çıktık ki bir martta yine böse hem pandemi davri edildi de bir martta yine böse hem şu yerde sayıyor süt ıpkazıp şunu geçip veringler de. Peki bunu hem ular inovatlı olmadılar. Demek bana şu fakat balalar için, balalar oyuncağı bu kaladığından geleceğimiz için kılın etken işler de doğru mu? Albatta. Başka manfaatlar gözlemek. Yok. Ana halk aitsin. Eğer bana başka manfiyatım bilsin, eğer halk aitsin. Eğer bizler halkımız için, bana mahallenin nomu için karo çıkarken bilsin, eğer kanday kılıp bana özüm de olamam bunu. Aydın kendine. Bu man okuratımda öyle şey gerek mi? Tavuk hızır verin ki, şunca halk terildi, eğer bunun manfiyatı bilsin, bir 10 kişi kerer edin mi? Bu halk manfiyatı bilen işledi. Ana şu yiğit, ana şu toyston, zimiston, mardikollarını çakırıyor. Ana şu işini ana şu kıldı. Şu sarkor bölümü. Şu boşkulaganımdan kim bu işe adamlar söyledi de nima uchun qilmoqchisiz shuni? Mana shunday xalq uchun qilib, ular o'z hissasini qo'sha boshladi da. Ichida bir ikkita qarazlar ham bor edi, ko'ngli nimalari kelib, "Ey, sizga kerakmi shu? Keling, shuni bo'lib olib" deganlar ham bor. Mana hozir ismlarini ham aytmayman ularni, mayli uni o'z xudoga topshirib qo'yadi. Ular sizlar aytadiki, "Kazhdiy sudit po stepeni svoyei razvrashennosti." Har bir kishi buzuq tafakkuri bilan boshqalarni avvalini ko'rib chiqadi da, buzuq tafakkuri. Ular buni ishini qilmaydi. Xolistanlilo xalqqa xizmat qilmaydi. Xalqning mulkini olyapti. Bo'lmaydingiz, bu qanaqa sizlarga e'tirozimiz shuki, mana bu hozirgi Toshkentdan blogerimiz Kabul Dusuf kelib ular tadbirkorlarni tamomini olib, men ozgina tushunmadim u Kabul Dusufni da. Uni eshitgan edik-ku, xalq bilan ishlaydi. U deputat bo'lgan bir paytlar, hozir bloger bo'lgan. Nimaga mana sizda kelib ikki tomonlamani eshitmasdan, mana siz hozir keldingiz, sizlarni eshitib ikinci tamonga telefon qilib undan ham so'radiz, chaqirdiz. Yana bir marta shu kelmayapti-da. Ikkinchi tomonga yana bir marta telefon qilib ko'ramiz. Mayli. Hozir men aytam oxirgacha gapimni. Keyin mana u Qobil Dusuf bu ishlarni qilib yana chetga turgan jurnalistga o'zini nimasini berib, fikrini berib bu negativ degan programmada Ulug'bek Ashir degan odamga u kishi chetga turib bizni ishlarimizni bilmaydilar ku. O'zbekistonning taraqqiyotini bilmaydi ku chetdan turib. Nima bo'lyapti O'zbekistonda? Shu yoza beradimi endi shu ish gaplarini? Bu gaplariga mana bu xalqni biz Furqat aka shu o'rinda biz Ulug'bek Ashurdan, Ulug'bekdan bitta narsani iltimos qilamiz va mana shu chiqishimizni ham mana shu fikrlarimizni ham inobatga olib bir chiqish qilishini iltimos qilib so'raymiz. Birta chiqib chiqsin, aytsin, mana fikrini bilsin, xalq bilan ulansin, agar u odam Mejnunarodniy xalq jurnalisti bo'lsalariga. Yana mana bu Qobil Dusuf kechirasiz, men sudga bir 10 kishi bilan sudga borganimda 31 avgust kuni mana shahar hokimiyati 30 kunning ichida sudini ularni tumanlararo sud qilib qarorlarni bekor qilgani uchun yangi qarorimizni o'qirdi. Sudga borganimizda Qobil Dusuf kelib ishtirok etdi, ular tomonidan sud to'xtatildi. Tashqariga chiqib mana birinchi marta sizni ko'rdik. Mana shuncha chaqirdik, keling xalq bilan bitta uchrashing, ikki tomonlama ish qiling, bir tomonlama qilmangichni deb aytganimizda bormayman mana u yerga. Bormayman. Yana u odamni
noto'g'ri xalqimizni haqorat qilgani bu yaxshi ish emas. Menimcha ko'pchilik borgan, qariyalarimiz borgan, hoji bolalar borgan, ularni shallaqi deyish bu jurnalistga xos mos emas deb o'ylayman. Yollanma, men nimani yollayman? Men o'zimni nomiga bo'lsa yollayman. Xalqning nomiga bo'lsa yana men yollashim kerak ekan kimnidir. Bizni xalqimiz borgan bu. Ularni shallaqi deyishga buni haqqi yo'q. Uchun odam qonun oldiga javob berishni so'rayman. Hokimlik va tadbirkor o'rtasidagi tortishuvlar nimadan boshlandi va nima bilan tugaydi? Shaharliklar kimdan va nimadan norozi? Biz bilan qoling va yaqin daqiqalarda barini bilib olasiz. Saytimizga Samarqand shahri Chaqar mahalla fuqarolar yig'ini raisi Bahodir Haydarov boshchiligida ahli mahalla murojaat yo'llashgan. Mahallada 4000 ga yaqin aholi istiqomat qilishini hisobga olsak, bu janjallar bejizga emasligini siz ham tushunganday bo'lasiz. Effektuzga kelgan murojaat shu so'zlar bilan boshlanadi. Samarqand shahrining sobiq hokimi Ashkurovga shahar mahallasi faollaridan mahallada bolalar o'yingohi va sport maydonchasi qurish uchun yer ajratish uchun ariza kiritiladi. Va 2015 yil 26 may kuni 653 kesonli qaror chiqariladi. Shundan keyin mahalla ahli birlashib hashar yo'li bilan o'yingoh qurishni boshlab yuboradi. Bu adolat deymiz, adolat deymiz, prezidentimiz mamlakatimizni adolatli qilamiz dedi. Bizga adolat nima? Adolat bu haqiqat amalda bo'lsa adolat. Bu haqiqat amalda bo'lsa adolat bo'ladi-da. Qani bu haqiqat? Xalq qurgan narsa. Bizlar pul bergan, lopatka bering, bu yerda 400 hashar bilan 400 ta mashin tuproq olib bu yerda 2 metr nima chuqur edi bu yerda. Pastligi edi bu yerda, tushunyapsizmi? 400 ta mashin tuproq olib kelib, shuni tekst qilgan. Bu haqiqat qani bu yerda bu mamlakatimizga ki ikkita boybacha zo'ravon kelib, pul bilan men to'g'ri aytaman. Men qozi xonalardan norizo. Shu Qatakorg'onning qozisidan ham, Samarqandning qozisidan ham, Oliy sudning qozisidan ham. Bizlar murojaat qildik. Voy kelinglar, bitta sayyor sud qilinglar, mana ko'ringlar ko'zingiz bilan. Nima bilan chiqdik? Prezidentimiz aytdi-ku, kallamushday kabinetga o'tirmanglar. Kelmadi birontasi. Bizning mahalla, Chaqar mahallamiz 4 ta guzardan iborat. Shu 4 ta guzarga mana shu o'yingoh yo'q. Yani şu oldu bizi ama balalarımız, farzanlarımız gelip şöyle oynaydı. Beypul, beymalol kirlerdi. Bize şarayet kılı verdik. Şimdi halk karacot kıldı. Okmaya diyordan verdi. Ama şu bizler şu bana şu önümde maydonga ihtiyacımız katta. Çünkü bu yıl özü bana prezidentimiz elon kıldılar. Yoşlar yili yana salomat halk ahali salomatlik yili salomatlik stadionlarda odam nima qiladi o'zi ma'lumga. Shuning bizga bu zarur. Demak, agar mana shu joylar mana shu sizlarga ertaga kelajakda o'tadigan bo'lsa, nima maqsadlarda foydalaniladi yana? Faqat bolalarimizni bepul sport bilan shug'ullanib, sog'lom boyaga yetib, sog'lom bo'lib boyaga yetib katta bo'lishlarini xohlardik. 2018 yilning 8 iyuniga kelib Mehr Al Biznes xususiy korxonasi ushbu o'yingohga egalik qilish huquqini beruvchi 1101 sonli qarorni chiqartirishga muvaffaq bo'ladi. O'sha paytlarda Samarqand shahriga hokimlik qilgan Furqat Rahimov xizmat safariga ketganligi uchun o'rinbosari Esirkapov shaharga vaqtinchalik hokim vazifasini bajaruvchi bo'lib qarorga imzo chekadi. Va tabiiyki bu qarorga mahalladagilar bizni ogohlantirmasdan qaror chiqargan deya norozilik bildirishadi. 2015 yilda hokimimiz qaror chiqargan, mana shu yerni bolalar sport o'yingohi deb bergan qaror. Qaror 3 yildan keyin 2018 yil 8 iyunda tadbirkor Shukur Mo'min xalqdan bu yerda kelib ro'n proyektni ko'rsatmasdan xolislik, oshkoralik, shaffoflik ochiqchilik prinsiplarini rioya qilmasdan sirli ravishda tanish bilishlarni ishlatib hokimiyatda Esirgapov degan bir talant muavini bor edi, birinchi muavin shu qaror chiqarib olgan tanish bilish qilib sirli ravishda xalq buni bilmaydi
Halk bir yerde özü obodonlaştı yaptı. Bana kurasız. O zaman onun projelerini kursadı. Su çıkarken 500 motion pro optiken haşar yolu bilen. Bilet hokumi 20 milyon pul acırılken. 50 milyon. Şehir hokumiyeti nama anca bana bu numaralarını kuruluş materyalarını verdi. Haşar yolu bilen kirli maydanlık yiyen. Hani şimdi hazır bunlar uzlaştırıp olgan garaz yollar bilen. Uzlaştırıp olup maniki deb o'tiribdi. Nima bo'lgan? Qaror chiqqanda Sergapov bu zamokimga jinoiy ish qo'zg'atilgan, ketdi u javobgarlik bo'lib. Ana endi notori qalsiz qaror nima mohiyati? Chiqarganda kelib xalqdan roziligini olish kerak, kengashning roziligini. U yerni olib mahalla balansidan shaharni yer fond balansiga zaxiraga topshirib, keyin qarorni chiqarish kerak. Bu sirli tanış biliş bilen kıyken karar, tadbirkor, çukurun mümin, garaz yolu bilen, nopok, niyeti bilen kıyken. Ana şu koli de turuptu. Bu obyek yer mahallanı balansta turuptu. Bana no konunu karar. Sudan karar çıkarıp, şaşma şaşarlıyken kol koyup, yol koyup, bana şu numanı obdon, çukur, talil kımasından. Chaqir mahallasi aholisi so'zlari rost bo'lsa, Mehr Al Biznes xususiy korxonasi tayyoriga ayyor. Yo bo'lmasa, korxona direktori o'rinbosari Shavkat Bozorov aytganday, butun boshli mahalladagilar muttaham bo'ladimi? Shavkat aka, xormang, charchamayapsizmi? Shavkat aka, Azam Xo'jaqulovman, Effektuz muxbiriman. Hozir Chaqir mahallasida aholining murojaatini o'rganyapmiz. Xususan, Mehr Al Biznes bilan sizlar bilan tartışmaları var hazır sud instansiyalarda YouTube çıkanlar. Mana şu yerga kelib biz Mo'min aka bilan ham gaplashdik. Xalq oldida mesela iki tomonlama o'rganay deyapman xolisona. Xalqni mana vajlarini eshitdik. Siz nima deya olasiz? Shu borada bir intervyu bera olasizmi? Azam. Azam? Aha. Shavkat aka, nimaga shuncha xalq norozi bo'lyapti sizlarning ishlaringdan? Bular o'yingoh haqida biz qurganmiz deyapti-da o'yingohni. Masalan, siz qurgansizmi yo o'yingohni, bolalar o'yingohini? Ana,
Yaxshi aka, Shavkat aka, mayli bir gaplashamiz, telefonlashamiz keyin bo'lmasa. Demak siz bu yerda xalqni oldiga kela olmaysiz, agar bular chaqirib nima qiladigan bo'lsak. Men bir o'rlarda borganman, bular bilan men chunki yolg'on gapirishga mo'g'irman. Bu hammasi qasamxo'rmi bularni? Siz halol bo'lsangiz keling bir bu yoqqa, mahalla bilan gaplashamiz. Mayli keyin gaplashamiz Shavkat aka. Bo'pti, hozir bu yerda nima bo'lib ketadi? Kerak bo'ladigan bo'lsa aloqa vositalari orqali chiqamiz aloqaga. Chaqar ahli va faollari 2018 yil 8-iyundagi 11.01 kez sonli qarorni shubhali qaror deb hisoblashmoqda. Bunga sabab esa Chaqar mahallasi balansidagi o'yingoh maydoni Samarqand shahar yer fondi zaxirasiga o'tkazilgani to'g'risida birorta hujjat bo'lmasa-da, Esirkapov Mehr al-Biznes xususiy korxonasi foydasiga qaror chiqargani mahalla ahlining noroziligiga sabab bo'ldi. Ushbu qaltis qarordan norozi mahalla ahli 2019 yilning 23 aprel kuni Samarqand viloyat hokimi Erkinjon Turdimovga murojaat qilib, 2015 yil 26 maydagi 653 K sonli qarorni qayta tiklab berishga amaliy yordam so'raydi. Turdimov mahalla ahlining iltimosini o'rganib chiqishni mas'ullarga yuklaydi. Natijada xalq so'rovi inobatga olinib, 2019 yil 22 may kuni 14.72 K sonli qaror yangi o'zgartirish va qo'shimchalar bilan 2015 yil 26 maydagi 653 K sonli qarori qayta tiklanadi. Stadion qurilishida Chaqar mahallasidagilarning jonbozligi va tashabbuskorligini ko'rgan hokim ularga yordam tariqasida 50 million so'm mablag' ham ajratadi. Agar shunday nima qilsa, tarixga nima qilsa, 5 ta biznesmen hokimga murojaat qilgan, shahar hokimiga. Ular hokim aytganki, borasan, proyektingni xalqqa ko'rsatasan, xalq rozilik bo'lsa, qarorni chiqar, keyin men qaror chiqarib beraman. Shu 5 ta tadbirkorni bittasi mana shu biznes al-Mehr Shukurov Mumin, o'zi advokat bo'lib ishlagan. Ana shu g'araz yo'llar bilan, nopok niyat bilan bu xalq bilan murojaat qilib proyektini taqdim qilmasdan prokuratura, shahar prokuraturasi orqali hokimiyatga chiqib Esirgapov degan talant, birinchi zam sobiq zam, u keyin jinoiy ish ochdilar. Ana shu kishi orqali mana shu mahallaga ajratib bergan qarorga qo'shimcha chiqargan. Uni qilish uchun nima qilish kerak edi? Bu mahalladan yerini tortib olib, shaharni zaxira fond yer fondiga berib, zaxiraga berib, keyin qarorni chiqarish kerak edi. Ana shu 2018 yil 8-iyunda ana shu tanish bilish qilib qarorni chiqarib olgan, noqonuniy qalsiz qarorni. Nega qalsiz? Chunki bu yerda oshkoralik bo'lmagan, mahalla bilmaydi. Oshkoralik, ochiqchilik bo'lmagan, shaffoflik bo'lmagan va xolislik bo'lmagan. Ana shu demokratiyani, hozir islohotlarni eng asosiy prinsiplarini buzib, sirli ravishda qarorni chiqarib olgan. Ana endi qarorni chiqarib oldi. Bizni qarorimizni ustidan qaror. Bu 2018-8-iyun nomeri 1101. Qarorni chiqarib olgan. Ana endi qog'oz ularni qo'lida. Yerni mahalla balansidan tortib olmagan-ku, shaharni yer fondiga zaxiraga bermagan-ku. Ana yer bizda turibdi, qog'oz ularda. Shuning uchun mahalla obodonlashtirishni davom etyapti. Ular bu yerga kelmaydi. Chunki mahalla bilan uchrashmagan, roziligini olmagan. Qaror chiqqanda ham qonuni bo'lish uchun qarorda har bir qarorning orqasida kelishilgan degan joyi bor. Ana shu yerda mahallaning raisi borib o'z pechati bilan pechat qo'yib, mo'r qo'yib, men rozi deb shu qarorga berish kerak edi. Rozilik yo'q, mahallaning roziligi yo'q. Ana shu sabab bo'lyapti.
Albatta bu qarorning chiqishi tadbirkorga yoqmaydi. Mehr Al biznes korxonasi direktori hokimlikning bu qarorini noqonuniy hisoblab, hokimlik qarori ustidan sudga apellyatsiya tartibida shikoyat qiladi. Aynan ish holati yuzasidan gapiradigan bo'lsak, 1472 qiz sonli qaror bilan 327 qiz sonli qaror mazmun jihatidan deyarli bir xil. Ikkalasidan ham asosiy maqsad tadbirkorga yer ajratish, o'sha stadion va bolalar o'yingohini qurish bo'yicha ajratilgan yer maydonini olib mahallaga berish. Lekin 1472 qiz sonli qaror noqonun haqiqiy emas deb topilganligi to'g'risida Oliy sudda qonun kuchga kirgan qaror ham mavjud. Hozirgi kunda bu qaror kuchida. Lekin hozir hokimiyat tomonidan mana ikkinchi marta deyarli bir xil holat yuzasidan 327 qiz sonli qabul qilingan qaror bo'yicha sud ishlari davom etmoqda. Endi Samarqand shahar hokimi tomonidan, hokimligi tomonidan mana shu 327 qiz sonli qarori qabul qilish jarayonida bir nechta qonun talablari jiddiy ravishda buzilgan. Ya'ni O'zbekiston Respublikasining 2000-yil 25-maydagi tadbirkorlik faoliyati erkinliklarini kafolatlar to'g'risidagi qonun talablari, shu bilan birgalikda 2018-yil 1-avgustdagi O'zbekiston Respublikasida investitsiya muhitini tubdan yaxshilash chora-tadbirlari to'g'risidagi 5495 sonli qaror talablari jiddiy ravishda buzilgan. U o'sha 5495 sonli qaror talablariga ko'ra qarori bekor qilishdan oldin bunaqa holatda hokimiyat o'zi emas, balki sud tartibida amalga oshirishi qat'iy belgilab qo'yilgan. Shu sababli men himoya qilayotgan Mehr Al biznes tomonidan kiritilgan da'vo arizasi to'liq qonun talablariga rioya qilingan holatda kiritilgan deb hisoblayman. Hamda hokimi o'sha 327 qiz sonli qarori haqiqiy emas deb topilishi bo'yicha qonun doirasida to'liq barcha harakatlarimizni amalga oshiramiz. Shu o'rinda Samarqand shahar hokimligi manfaatlarini himoya qilayotgan hokimlik huquqshunosi Boboxon Abilov tadbirkor ayblovlariga qanday javob beradi? Albatta hozir mana ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketdi, mana Qobul do'st tomonidan aytilyapti, mana Oliy sudda ko'rib kirilgan ishni yana shahar hokimi sudga berdi deb. Bu kishi men bilishimcha o'sha ishni ichiga kirmagan. Chunki Oliy sudda ko'rilgan ish boshqa. U Oliy sudda ko'rilgan bo'lsa, uni yana qaytadan sud ko'rmaydi. Nega bo'lmasam o'sha Oliy sudda ko'rilib, u aytayapti, men yutib kelgan Mehr Al biznes korxonasi yutgan narsani yana qaytadan sudga ber. Bitta narsani, bitta mazmundagi narsani sudda o'zi ko'rmaydi. Oliy sud qanday ko'rdi? Oliy sud o'sha 2015-yilda Chaqar mahallasiga stadion barpo etish uchun bolalar o'yingohi barpo etish uchun shahar hokimi qaror chiqarib beryapti. 2018-yilda Mehr Al biznesga o'sha 2015-yillar qaroriga o'zgartirish kiritib beradi 2-bandiga. Chaqar mahalla fuqarolar yig'ini bolalar o'yingohi va stadion qursin deb. O'sha 2015-yillar qarorining 2-bandiga o'zgartirish kiritib, Chaqar mahalla fuqarolar yig'ini degan so'zlari o'rniga Mehr Al biznes xususiy korxonasi deb o'qilsin deb 2018-yilda qaror o'zgartirish kiritdi. Keyin shundan so'ng mahalla tomonidan shahar hokimligiga murojaat qilinib, yo'q, uni o'zimiz homiylik sifatida biz quramiz degan mazmunda o'sha murojaat qilingandan so'ng shahar hokimi mahallani dalolatnomasi bilan o'zi chiqargan qarorni o'zi bekor qilyapti. Mehr Al biznesga berilgan qarorni bekor qilyapti va 2015-yillar qarorni o'z kuchida qoldiryapti. Keyin Mehr Al biznes xususiy korxonasi tomonidan ma'muriy sudga berilyapti. Ma'muriy sudda shahar hokimi o'zini qarorini o'zi bekor qilishga vakolatiga ega emas degan mazmunda shahar hokimini qarorini bekor qilyapti. Shundan so'ng viloyat instansiya va Oliy sudda ham o'sha birinchi instansiyaning sudi o'z kuchida qoldirilyapti. Oliy sudda shunday tushuntirish berilyaptiki, qarorga nisbatan hokimda qaroriga nisbatan prokuror protest kiritishi yoki sud tartibida bekor qilinishi lozim edi. Sizlar bitta mahallani dalolatnomasi bilan bekor qilgansizlar, tartibga rioya qilmagansizlar degan mazmunda Mehr Al biznesni qarorini yana o'zini joyiga qaytarib vasanoy qilib beryapti Oliy sud. Shundan so'ng shahar prokuraturasi tomonidan shahar hokimining qaroriga o'sha qonunda belgilangan tartibda protest kiritayapti. Protest kiritilgandan so'ng Mehr Al biznes tomonidan o'sha ma'muriy sudga berilgan. Ma'muriy sudda birinchi instansiya sudida
yana prokurorda protest haqiqiy emasligi topilgan, shahar hokimining qarori. Yo, hozir mana biz bundan norozi bo'lib, endi sud qarorlariga biz baho bera olmaymiz, chunki biz vakolatimiz ham yo'q. Biz norozi bo'lsak, ustidan shikoyat qilishga haqqimiz bor. Hozir mana tumanlararo Samarqand viloyat ma'muriy sudiga shahar hokimligi tomonidan apellyatsiya ko'rilyapti. Mana shu erta 9 sentyabrga qoldirilgan. Endi suddan biz o'sha vaqtda ham iltimosnoma kiritdik, iltimos qildik, sayyor sud tashkil qilishni so'radik. Mana kelsin, sud ko'rsin, xolisona bir qarorni chiqaradigan umiddamiz. Ko'rib guvohi bo'lganingizdek, hamma o'zini haqman dedi. Lekin mamlakatda qonun ustuvor. Bu kabi ishlarga esa faqat huquqiy bahoni adil sudlov beradi. Yaqinda 9 sentyabr kuni Samarqand shahar ma'muriy sud binosida bo'lib o'tgan ma'muriy ishda da'vogar Mehr al-Biznes da'vosi qisman qanoatlantirildi. Mazkur sudga raislik qiluvchi sudya Tohir Fayziyevning qarori quyidagicha bo'ldi. Samarqand shahar hokimligi nazarida shahar hokimining 2021 3-yildagi 327-chi sonli qarorni haqqi emas deb topish haqidagi shikoyat yuzasidan kiritilgan ma'muriy ish yangidan ko'rish uchun Samarqand tumanlararo ma'muriy sudiga yuborilsin. Apellyatsiya shikoyati va protesti qisman qanoatlantirildi. Birinchi instansiya ishni ko'rib chiqish jarayonida protsessual qonunchilikni buzgan, ya'ni hokimni mazkur imzoga sabab bo'lgan qarori mahalla qarori yig'inida huquq va majburiyatlariga ta'sir qilgan. U belgilangan tartibda jalb qilinishi kerak, jalb qilinmagan. Apellyatsiya instansiyasida uchinchi shaxslarni jalb qilish vakolati yo'q. Shuning uchun o'sha ma'muriy sud ishlarini yuritish to'g'risidagi qonunning 20-chi moddasiga asosan sudni qarorini bekor qilib, yangidan ko'rish uchun birinchi instansiya sudining boshqa tarkibiga yuboramiz. Ish yangidan ko'rib chiqiladi. Hozir iltimosnomani kiritibdi, xususiyatli masalasi. Ish yakuni bo'yicha birinchi instansiya sudi bu iltimosnoma bo'yicha o'zining xulosasini beradi. Sudni qaroridan norozi taraflar 5 kun ichida ajrim nusxasini olishlari mumkin. Bayonnomalarni 5 kun ichida tanishib chiqishlari mumkin. Sud majlisi video tarzida mana syomkaga olinib bizada ham u ham ish hujjatlariga ilova qilib qo'yiladi. Yozaman, gapiraman desa gap ko'p. Ayniqsa shaharliklarning aytar so'zlari bisyor. Keling, bu gap so'zlar nechog'li to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini tekshirib ko'rishni vakolatli idoralar e'tiboriga havola qilamizda. Siz u biz keyingi sudda adolat tantana qilishini kutib qolamiz.